assalomu alaykum Begomiz navoiy guruhi a'zolari navoiy viloyati navoiy shahridan uchqunjon Begomiz biznesi bilan shug'ullanaman aziz yurtdoshlar Allohga shukr, ko'pchilik o'sha videolarimizni ko'rib boryapti ko'pchilik kuzatib boryapti faoliyatimizni e, mana e, ish joylarimiz mana ish jarayonlari o'sha podpisatsiya tugmasini bosib kanalimga obuna bo'lsangizlar o'sha qilgan ishlarimni ish jarayonlarini e, youtubega tashlab boraman o'shalarni birinchilardan bo'lib ko'rishga ushorab bo'lasizlar azizlar agar layk like, bosib qo'llab quvvatlasangizlar boshqalarga ham videolarimiz tarqalishlarida o'z e, hissalaringizni kurs, qo'shsangizlar alloh sizlarga ishlaringizni umrni unumini berib, beribislar ishlaringizni rivojini berib alloh sizlardan rozi bo'lsin rozi bo'lishini so'rayman azizlar mana shu o'sha mana bu tomonga biz o'sha oldingi videolarda tashlaganman 20 kvadrat 20 kvadrat damirjonga navoiy shahrida damirjonga 20 kvadrat chuvolchang berganmiz azizlar damirjonga 20 kvadrat chuvolchang berganmiz mana hozir buni davomi men o'shani yigirma kvadrat chuvalchang olingan beratorni yarmidan ko'prog'ini o'sha og'darib qo'ydim qarasam hali o'n o'n besh foiz chuvalchanglar qolgan ekan o'shalarni chiqarib olish nobud qilmaslik maqsadida o'shalarni tepaga chiqarib olish uchun mana shuni yaxshilab boshidan boshlab mana shu yergacha og'dardim oxirigacha azizlar mana bu yerda pishig'ish mana uklon terilgan mana ana shu yerda og'dardim azizlar nima uchunki o'sha chuvalchanglar suv sepib suv susip, sepib tepaga chiqarib olib ozgina to'rt besh santimetr gu'ng tashlayman keyin o'shani tepaga chiqarib olib o'shani ajratib keyin elayman mana bu tayyor biogomis azizlar mana mana bu mana o'sha elagan joylarimiz mana tayyor biogomus azizda bu mana mana do'stlar tayyor bioгoмis bu ana shuni o'sha uchun o'sha nobod bo'lib ketmasligi uchun o'shalarni ajratib olib keyin asta o'n besh yigirma kunmi mожет yigirma besh kun bir oymi o'shani tayyorlab olganimdan keyin chuvalchanglarni ajratib olganimdan keyin shuni ilamoqchiman mana bu tomoni sotuvda mana bu tomoni o'shani davomi mana bu tomoni sotuvda hozir men sizlarga mana chuvolchangni mana xohlagan joyda mana ko'rsataman zichligini azizlar mana chuvalchang mana chuvolchang shakli juda ham zich holatga kelgan juda ham barakali kimniki qanday bilmayman men o'zim narsamga javob beraman o'zim boqdim o'sha mana chuvolchangni mayda mana mayda chuvolchang lichinkalar buni juda ham barakali bu katta chuvolchangni u bittasidan ko'ra buni o'ntasi mana e, yana ko'rsataman mana sizlarga mana mana chuvolchang mana mana oqib ketgan marhamat agar xohlovchilar bo'lsa boshlamoqchilar bo'lsa marhamat aziz do'stlar qo'limdan yani şey kelganicha yordam qilaman chuvolchangni olib borib berish solib berish o'sha to ish jarayoni rivojlanguncha bir yo'liga tushib chiqib ketguncha uzoqda bo'lsa telefonda yaqinda bo'lsa o'zim borib kelib nazorat qilaman do'stlar o'sha bergan narsamga javob beraman azizlar o'sha kaliforniya qizil yomg'ir cholchanglari o'zi och qizil rangda besh olti santimetr bo'ladi uni eng kattasi uni o'n un santimetr to'qqiz sakkiz sak, unaqa bo'lmaydi bu o'sha lichinkalari hey mayda bo'ladi yana boshqa bir men samarqandda bir joyda bitta chuvolchang ko'rdim do'stlar o'sha bun i katta katta semiz semiz chuvolchanglarda jigar rangda bo'ladi u cho'lchang azizlar jigar rangda bo'ladi u men bu haqida bir dissertatsiya yo'qlaganim yo'q chuvolchang bir bir yil bir yarim yildan beri shug'ullanib mana bir besh oydan beri shu narsani boqyapman lekin ancha o'zimga kerakli o'sha ma'lumotlarni shu ish jarayonida o'zimga o'zimga oldim o'sha o'zimni bazamga deymanmi kallamga o'shanga kiritdim azizlar o'sha men nima demoqchimanki o'sha chuvolchang ochida baribir ehtiyotkor bo'lish kerak ehtiyotkor bo'lish kerak azizlar mana shu mana shu joyimiz mana shu nasib bo'lsa chuvolchangni ajratib olsak o'sha besh oy bu bu ish jarayonimizni beshdan biri desak bo'ladi mana ana shu yerdagi b o'zim o'ylab o'tiribman alloh nasib qilsa bir besh tonnalar atrofida o'sha yergacha besh tonna At atrofida begomis elasak kerak nasib bo'lsa mana bu do'stlar mana bu biorkr ham tayyor bo'lgan mana bu beraktorimiz ham tayyor bo'lgan azizlar 40 kvadratga yaqin joydagi beraktor mana shuni sizlarga hozir mana xohlagan joydan ko'rsataman Mana mana shu bitta birinchi anvidan ko'rsataman do'stlar mana mana chuvalchanglar do'stlar mana mayda chuvalchanglar mana chuvalchang Man, an bolad, yi yi mamar, lar, mana ana shaklda bo'ladi kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglari mana zichligi juda ham zo'r azizlar zichligiga javob beraman agar xohlovchilar bo'lsa marhamat mana chuvalchang zichligi mana mayda chuvalchang bu juda ham barakali bitta katta chuvalchang bitta tuxum qo'yib uni um, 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 o'n o'n kunda ochib chiqib u bu, bu shaklga kelguncha do'stlar o'rtadan ikki oy vaqt o'tib ketadi bu ikki o'sha ikki um, oy darajani o'tgan chuvolchanglar azizlar bular ikki oy darajani o'tib bo'lgan bular bular shunday aytasiz tashlaysiz ikki oyda tayyor bo'ladi aytyapti kimdir 3 oyda kimdir 4 oyda kimdir 5 oyda lekin men o'sha narsamga o'zimni boqqanman shu narsani o'zim tarbiyalaganman o'sha ya, o'zim o'sha nazorat qilganman kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglarni ana o'sha uchun men javob beraman agar aziz do'stlar o'sha aytgan narsani tashlasangiz joyingiz yaxshi bo'lsa o'zim borib ko'raman bo'lmasa telegramga tashlasangiz telegramda ko'raman agar sharoitingiz zo'r bo'lsa azizlar buni faqat bunaqangi joylarga boqish shart emas yana qayta aytaman buni любой joyga boqsa bo'ladi faqat sharoitini qilib chiroyli qilib go'ngni chiroyli qilib yuvib o'sha joyiga chiroyli qilib solb etib kaliforniya qizi yomg'ir chovarchalarni etib solsangiz 2 oyda zichlik xuddi shu shaklda keladi azizlar men ishonaman shu narsaga o'zimni tajribamda o'tkazyapman bu narsalarni Az yurtdoshlar o'zim mana azizlar mana g'ijillab ketgan juda ham zo'r holatga kelgan barakali narsa azizlar aziz yurtdoshlar barakali narsa e, boshlamoqchilar bo'lsa adashmasdan marhamat narx haqida ham gapirmayman azizlar narx haqida ham gapirmayman описaniyaa telefonlarimni qoldiraman e, agar xohlovchilar bo'lsa e, boshlovchilar bo'lsa marhamat telefonlarimga telfon, telefon qilsa e, gaplashib olamiz azizlar o'sha aytib beraman joyiga solib beraman oxirigacha ishi yurguncha nazorat qilaman azizlar o'sha uh, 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 kerakli tajribam o'sha uh, o'zim uh, tajribaga tajribalarimga tayangan holda o'sha uh, uh, kerakli maslahatlar berishga harakat qilaman do'stlar mana o'sha подписаться yana bir marta aytib o'taman подписаться tugmasini bosib obuna bo'lib o'sha layk bosib boshqalarga ham tarqatishda o'z xizmatlaringizni yordamlaringizni bersangizlar Ee, aziz yurtdoshlar juda ham xursand bo'lgan bo'lardim bu, sizlarga ham allohdan ishlaringizni unumini berishini rivojini berishini so'rab qolgan bo'lardim hmm. marhamat aziz yurtdoshlar o'sha kim xohlovchilar bo'lsa marhamat mana bu yerda yana bitta bereaktor ko'rsatamanlar o'sha yana bitta beoreaktorimiz mana bu yerda bitta bereatorsa tajriba qilyapmiz mana e, bu yerda mana bu yerda uchta beraktorimiz bor mana shu uchtabreaktorga tajriba qilganmiz hali o'zim ham ochib ko'rganim yo'q bu tashaganman nasib bo'lsa ochib sizlarga ko'rsataman buni mana e, bu yerda mana e, bu yerda o'sha uydan chiqqan organik chiqindilar mana e, bu buyog'ida men o'sha uyda bir o'ttiz qirq kilo kartoshka bor edi buni ko'chirmasdan oldin birinchi iyun kuni ko'chirganman do'stlar buni o'sha o'ttiz qirq kilo chirigan kartoshkani o'sha go'nga ko'mib keyin chuvolchanglarni tashlagandim azizlar o'shani hozir mana effektini ko'ramiz qani o'shani qanday bo'lidi o'sha narsa qanday darajaga boribdi azizlar mana birinchi iyun kuni tashlaganman juda ham zich holatdagi mayda chuvalchanglarni tashlagan edim azizlar mayda o'sha ikki oy vaqtini o'tagan ikki oy mana azizlar chuvalchang mana mana do'stlar chuvalchang ikki oy yigirma besh kunlik natija azizlar yigirma besh kunlik natija mana chuvolchanglar endi chiqib kelyapti mana chuvalchanglar azizlar mana Mana. 2 oylik natija shu darajaga kelgan azizlar 2 oylik natija shu darajaga kelgan mana chuvolchanglar mana nasib bo'lsa yana 1 oy zertroqda bu tayyor bo'ladi o'zimni fikrim o'zimni o'sha tajribamga tayangan holda aytolamanki, 2 oyda ichida zichligi zo'r holatga keladi agar xohlovchilar bo'lsa marhamat azizlar chuvolchang olishda adashmang u oz mehnat emas oz pul emas u narsa shuni sizlarga taklif qilib qolgan bo'lardim o'zim o'sha bergan chuvolchanga azizlar o'zim javob beraman o'sha haqiqatan ham shu ishlaydigan chuvolchangmi yoki boshqa turimi uni bilmaymanu lekin bu kaliforniya qizil yomg'ir chuvolchanglari marhamat navoiy viloyati navoiy shahridan uchqunjon biogomis biznesi bilan shug'ullanaman azizlar sog' bo'lingzlar e'tiborlaringiz uchun hammalaringizga kattakon rahmat